Navbatdagi mucazu doiratil ma'rifil islamiyya. Mana bizga endi navbatdagi kishilarni, ya'ni raviylarni Abu Hanifaniki emas deb bizga hujjat keltirmoqchi bo'lyapti o'zbek xasmi. Bu mucazu doiratil ma'rifil islamiyya degan ensiklopediya bu kimlarniki ekan deb mualliflariga bir nazar solaylik. Mualliflari M.T. Hotsman, T.V. Arnold, R. Basit, R. Hortman. Siz bizga kimlarni hujjat keltiryapsiz? Biz sizga musulmonlar deb musulmonlarning raviylarini nazarda tutsak, siz bizga kelib-kelib Hotsman, Arnold, Basit, Hortman bu qanaqa ismlar bular? Yevropani qanaqa odamlar bular? Inglizlarmi? Almaniya, Germaniyanikimi? Qanaqa odamlar bular? Siz bizga keltiradigan dalilingizni qarang. Mana Mu'jaza Doiratul Ma'rifil Islomiyya degan ensiklopediyada ham aytgan deb bir tutilib olib mualliflarni aytishga kelganda bir tutildingizda Hotsman Arnold deyishni o'rniga shunday deb ketgan dedingiz. Mayli, u mualliflarni bilmassiz ehtimol. Ehtimol bilarsiz. Bilsangiz bu ilmga xiyonat bo'ladi. Bilmasangiz bir tutildingiz u. Nimaga tutildingiz? Nashr qiluvchisi Markazi Shoriqa lil ibdoil fikri. Markazi Shoriqa lil ibdoil fikri degan joyda nashr qilingan. U 1998-yilda nashr qilingan 33 mujallad. 1998-yilda nashr qilingan 33 mujallad. Siz bizga mana Zahabiyniki bor, mana falonniki bor, tugunniki bor deb aytib kelib, sanoqni ko'paytirish uchun bizga ensiklopediyalarni qo'shib yubordingizmi? Buni endi arab mustashriqlari buni tarjima qilib chiqib, arabchaga keyin tarjima qilib butkul arab diyorlariga yoyib yuborsa, mana bu ham arabchaku deb bizga keltiryapsizmi? Bu asli arabcha emas bu. Hotsman Arnold bular u kim qayerlarning odamlari bular? Bu buni arab tiliga tarjima qilinib, keyin arablar ichiga tarqatilindi. Bular ham Hotsmanlar bu mustashriqlarning bir turi bular ham.